Qani u insonlar? Doim yoningdaman, san bilanman degan insonlar qani? Ko'rinmayapti-ku yoningizda. Yolg'iz qolib ketibsiz-u. Shunaqa bo'ladi o'zi. Sizni foydangiz tegmay qoldimi u insonlarga? Shunaqa bo'ladi o'zi. Kimgadir foydangiz tegib tursa yaxshisiz. Foydangiz tegmay qolsa keraksiz bir insonga chiqib qolasizda. Foydasi tegayotgan insonlar oldida o'ynayapti u insonlar. Vaqt soat keladi, bu bir sinovda bu ham. Yoningizdagi insonlarni qanaqaligini, kimligini bilib olyapsiz-da. Tashvishlanmang. Yana o'sha kunlar keladi. U insonlar yana qaytib keladi yoningizga. Qabul qilasizmi? O'ylab ko'ring, xo'pmi? Hozirgi bu yolg'iz qolganingiz, bu sinovlar bekorga emas, ha? Joningiz sog' bo'lsin.